Yeni navbatdagi tenemaga o'tamiz. Katangelis x teng b tenemani ko'rib chiqamiz. Bu tenemaning ildizlarini formulasini keltirib chiqarish uchun uni grafikdan foydalanamiz. Buni ildizlari deganda biz nimani tushunamiz? Xo'p, y teng katangelis x funksiya grafigini chizamiz. Mana grafigi chizilgan, bu funksiyaning grafigi. Endi y teng b to'g'ri chizig'ini chizamiz. Bu to'g'ri chiziq. X o'qiga parallel to'g'ri chiziq. Ha, chizdik. Y o'qini b ga teng bo'lgan mana bu nuqtada kesib o'tadi. Demak, bu y teng b to'g'ri chiziq. Ularni kesishgan nuqtalarini topamiz. Mana kesishgan nuqtalari, ayrimlari bu grafikda ko'rsatilgan. Shu kesishgan nuqtasining abssissasi, masalan, mana bu oralig'idagi 0 pi oralig'ida grafik minus cheksiz, plus cheksizdan minus cheksizlikkacha kamayadi. Mana bu yerda y teng b to'g'ri chiziq tangens x funksiyasining grafigi bilan mana shu oralig'idagi grafik bilan faqat bitta nuqtada kesishadi. A bilan belgilaydik bu nuqtani. A nuqtaning abssissasi alfa. Alfa mana bu tenemani qanotlantiradi. Ya'ni alfa 0 pi oralig'iga tegishli. 0 ga teng emas, pi ga ham teng emas. 0 pi oralig'iga tegishli. Qat'iy tengsizlik alfa 0 ga teng bo'la olmaydi. Va bundan tashqari katangens alfa, ya'ni mana bu alfaning katangensi mana bunga teng, bu b ga teng. Va mana bu tengini qanotlantiradi. Bu tengini qanotlantiruvchi va 0 pi oralig'idagi alfa burchak bizga ma'lum. Arka tangeniz b ga teng edi. Mana bunday ifoda bilinadi. Va shundan foydalanamiz. Demak, biz mana bu tenemani, bitta ildizini topdik, alfa. Endi qolgan ildizini qanday qilib topamiz? Masalan, mana bu ildizini qanday qilib topamiz? Aytaylik x1 ildizini. Buning uchun alfadan pi ni ayiramiz. Mana bu ildizini qanday topamiz? Buning uchun alfaga pi ni qo'shamiz. Masalan, x1, x2 bo'lsin. Va hokazo, shu yo'l bilan biz barcha ildizlarni topishimiz mumkin. Umuman olganda x teng alfa qo'shuv kp formula bilan topiladi. Alfani o'rniga mana bu ifodani yozsak, demak ildizlari uchun arkatangens b qo'shuv kp formulasini hosil qilamiz. Bunda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib mana bu tenemaning ildizlari uchun biz mana bu formulani keltirib chiqardik. Endi shu formula yordamida mana bu tenemalarni yechamiz. Va birinchi tenglama katangens 2x teng 1. Mana b ning o'rnida 1 kelyapti. Keling, shu yerga ham shu tenglamani yozib qo'yaylik. Katangens x teng b. B ning o'rnida 1 kelyapti. X ning o'rnida 2x kelyapti. Shu sababli bu formulaning o'rniga biz quyidagini yozamiz. Birinchi misol 2x teng arkatangens 1 qo'shuv kp. Arka tangens 1 bizga ma'lum, pi taqsim 4 ga teng. Bu holda 2x teng pi taqsim 4 qo'shuv kp. X ni topish uchun tenglikni 2 ga bo'lib o'ramiz. X teng pi taqsim 8 qo'shuv kp taqsim 2. Demak, k endi buni oxirida biz k tegishli z deb yozib qo'yamiz. Shunday qilib, birinchi tenglamaning ildizlari mana bu formuladan topilar ekan. Ikkinchi tenglamaga o'tamiz. Katangens x teng minus 1 taqsim ildiz ostida 3. B ning o'rnida minus 1 taqsim ildiz ostida 3 kelyapti. Demak, x teng. Mana buni yozamiz. B ning o'rniga biz minus ildiz ostida 1 taqsim ildiz ostida 3 ni yozamiz. Ark katangens minus 1 taqsim ildiz ostida 3 qo'shuv kp. Bu yerda biz mana bu formuladan foydalanamiz endi. Ark katangens minus b teng pi minus arka tangens b. Mana bu formuladan foydalanamiz. Va shuni ta'kidlash kerakki, mana bunday xato uchrab turadi. Arka tangens
Minus b teng minus ark katangens b. Albatta bu noto'g'ri, bu teng emas. Buni eslab qolish kerak. Mana buni ark katangens minus b pi minus ark katangens b ga teng. Mana bu. Bu bunga teng emas. Hop, endi mana shu formuladan foydalanamiz. Mana bu hisoblash uchun. Teng pi minus arkatangens bir taksim ildiz üstünde 3. Arkatangens bir taksim 3. Cadvalda var. Bu pi taksim 3 keteyim. Pi minus pi taksim 3. 2 pi taksim 3 burada. Şunu da yıkılıp biz bana isimler, ildizler formülasını bu da geçiş alışımız mümkün. X teyim. 2 pi taksim 3. Koşu k pi. K'yı deb yozsak ham bo'ladi, pika deb yozsak ham bo'ladi, ahamiyati yo'q. K tegishli z. Shunday qilib, mana bu tenglamaning ildizlari mana bu formuladan topilar ekan. Endi keyingi navbatdagi 3-chi tenglamaga o'tamiz. Üçüncü tenglama. Ana o'ng tomonda b ning o'rnida ildiz ostida 3 kelyapti. Demak x taqsim 3 teng ark katangens ildiz ostida 3 qo'shuv k pi. Mana formulani yozamiz. Ark katangens ildiz ostida 3 bu jadvalda bor. Pi taqsim 6 ga teng. U holda x teng 3 ga ko'paytirib yuborsak, bu yerda pi taqsim 2. Ya'ni pi taqsim 6 ko'paytirib 3 pi taqsim 2. Qo'shuv 3 ko'paytiruv k pi. Bunda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Shunday qilib 3-chi tenglamaning ildizlari mana bu formula bilan topiladi. Navbatdagi 4-chi misol. Bir b o'rnida 4 kelyapti. Bu holda x plus 3 teng ark katangens 4 qo'shuv k pi. Mana bu formulani yozamiz. 3 ning o'ng tomoniga o'tkazamiz. Ark katangens 4 jadvalda yo'q. Shu sababli jadvalda bo'lsa uni hisoblab qo'yamiz. Jadvalda yo'q bo'lsa o'zi shunday qolaveradi. X teng 3 ni faqat chap tomonga o'tkazib qo'yamiz. Ark katangens 4 minus 3 yoki minus 3 deb oldinga yozishimiz ham mumkin. Qo'shuv k pi. K tegishli butun sonlar to'plamimiz yetgan. Shunday qilib 4-chi tenglamaning ildizlari mana bu formuladan topiladi. Va nihoyat 5-chi misolga o'tamiz. Bu yerda b ning o'rnida minus 3 kelyapti. Bu holda x minus 4 teng. Ark katangens minus 3 qo'shuv k pi. Hop, x teng. 4 ni o'ng tomonga plus qilib o'tkazamiz. Ark katangens minus 3. Onun için bana bu formadan faydalanıp bunu kuyuda geçiyor yazalımız. Koşu pi minus ark katangens 3. Bu koşu k pi. K bütün sayılar toplamımız yetki tekişli. Şimdi yakalım bana bu formula, bana bu teğnemenin ildizleri bana bu formula bulan topladı.